Aka magazin qayerda bor? Magazin? Ha. Vokzalning orqasiga aylanib o'tdi. Aylanib o'tdi mana. Rahmat. Labidan pardozidan netayman xumor ko'zligim ko'zlari yuzlaridan netayman shirin so'zligim yonaman parvonaman seni de ovoraman yonaman parvonaman seni de Avarama cana Sevaman degan edi Kuyaman degan edi Yonaman degan edi Oylasam quvonaman Hayotim degan edi Quvonchim degan edi Bag'rimga bosganimni Oylasam quvonaman Jana labidan pardozidan netayman Xumor ko'zligim Gözleri yüzlerden netayma Şirin sözlüğüm cana Sensiz yürek menge gerekmez Sensiz arzularım gerekmez Menge uzun boylar gerekmez Fakat sen yeter mulaman Soğunçlarım kılar etiraz Kalbim deydi sabır kıl biraz Üçreşken de senden iltimas Kettim demek kinalaman Cana Labıdan pardozidan netayman Xumor ko'zligim Ko'zlari yuzlaridan netayman Shirin so'zligim Jala Labidan pardozidan netayman Xumor ko'zligim Ko'zlari yuzlaridan netayman Shirin so'zligim Jala Shahar yoqdimi? Ha Chiroyli, ya? Juda ham yoqdi menga. Ha. Menimcha bugun kunimiz juda ham zo'r o'tdi. Hammasi uchun rahmat sizga. Endi men ketishim kerak. Mayli, bora qolay. To'xta, jana. Yo'q, demasang, men bilan qol. Senga bitta zo'r joy ko'rsatmoqchiman. Ha? Ketdik.